Kecha Vini Junior zaxiraga olingandan keyin portladi va tabiiyki bunday videolarni biz o'tkazib yubormaymiz. Vini ancha so'kinishlar bilan reaksiya qilgan, lekin tabiiy qabul qilasiz do'stlar, bu so'kinishlarni boricha sizlarga taqdim eta olmayman. Jajonga tegdi lekin Karali. Har doim men, yana menmi? Mister. Menmi? Har doim men qivording to'g'risi, to'ydirib yubording Karali. Ishonish qiyin, har doim meni almashtiradi, har doim. Va bu paytda Xabi Alonso, qo'yay Vini, qilmagan. Surlaring hammang, har doim men. Nega har doim men? Bo'ldi, men ketaman jamoadan. Yaxshisi ketaman. Va menimcha Vini video oxirida aytgan gaplarini jiddiy qabul qilmaslik kerak, shunchaki emotsiya yonib turgan paytda vaziyatga shunday reaksiya bildirgan. Bilasiz, Xabi Alonsoni tez almashtirib turadi va Viniga bu yoqmaydi. Ayniqsa bu mavsum Vini ancha o'z sport formasini tiklab oldi va o'yinlarda biz mana shunday tez Xabi Alonsoga yoki murabbiylar shtabiga boshqalarga bo'lgan munosabatlarni ko'rib turibmiz. Va do'stlar, yana bir juda yaxshi yangilik. Instagramda 335 mingta bo'libmiz. Bu uchun hammangizga alohida rahmat.